Assalomu alaykum. Azizlar, salomatmisizlar, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun qandaydir hayajondamiz. Har doim konsertda plakatlari chiqsa, bannerlari chiqsa, jonli ijroda bo'ladi qo'shiq yoki da fonogrammadan foydalaniladi deydi. Lekin bizniki bugun ikkovi ham bas. Bizga yurakdan. Sizlarga ham shuni taklif qilaman. Yurakdan qabul qilasizlar degan umiddamiz. Xush kelibsizlar yana bir bora. Charchamanglar iloyim. Rahmat katta akam.